Respublikamiz bo'ylab o'tkazilayotgan xavfsiz va sog'lom yurt keng qamrovli tadbirlar davomida Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati va Davlat xavfsizlik xizmati Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi tomonidan Telegram tarmog'ida giyohvandlik va psixotrop dorilar savdosi uchun mo'ljallangan 1538 nafar obunachiga ega bo'lgan maxsus bot narko do'kon faoliyatiga chek qo'yildi. Tezkor tadbir davomida mazkur narko do'kon tashkilotchisi 2003-yilda tug'ilgan Ruslan ismli shaxs qo'lga olingan. Ushbu shaxsning yashash xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda giyohvandlik moddalari, 2 dona tarozi, izolenta, ko'p miqdorda magnit va zip paketlar aniqlanib, xolislar ishtirokida daliliy ashyo sifatida olindi. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida onlayn do'kondan olingan giyohvandlik vositalari, ularning analoglari yoki psixotrop moddalarni fuqarolarga yetkazib berish bilan shug'ullangan Yelena va Valeriy ismli shaxslar ham aniqlanib ushlandi. Jami o'tkazilgan tadbir davomida 7 ta manzil tekshiruvdan o'tkazildi. Jami 15 gram mefedron, 50 gram gashish va 21 gram kannabis yog'ida tayyorlangan vosita, 3 dona telefon apparati va 1 dona noutbuk kompyuteri ashyoviy dalil sifatida hujjatlashtirib olingan. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Gumonlanuvchilarga nisbatan qamoq ehtiyot chorasi tanlangan. Hurmatli yurtdoshlar, agarda sizda giyohvandlik, kuchli ta'sir qiluvchi dorilar savdosi haqida biror bir ma'lumot bo'lsa, Ichki ishlar vazirligining kol markaziga va Telegram orqali Stop Narkobotga murojaat qiling. Shaxsingiz sir saqlanishi kafolatlanadi. Zahri qotilga qarshi birgalikda kurashaylik. Xavfsiz va sog'lom yurt oyligi davomida bu kabi tezkor tadbirlar davom ettirilmoqda.